Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Dilsuz Gulmanov. Bugun biz videoda Marataning kuchaytirishda ikkinchi qismi olamiz. Kuchaytirishlarimiz bor, olmazlarimiz ham bor. Kuchaytirishni allaqachon boshlab yubordik. Texnika, fitness kuchashlarni 90 plusdan qilib oldik. Bitta shu staminasi qoldi, tushmayapti uncha staminaga. Va yana strga tushdi. Staminani 100 qilsak, shotga uraydik-da. Shotini 90 plus qilaydik. Staminaga tushmayapti umuman. Hozir tushdi, yaxshi. Yana bitta tushish kerak. Yo'q. Tushmayapti hozir. Tushdi, yana bitta tushsa edi. Ikkitalik bosamiz, bitta. Tushmadi yana. Endichi yo'q. Ikkitalik bosamiz. Va bosdik, ketdik. Juda oddiy futbol bo'lyapti Marata. Mayli, chiqsa yo'q, yaxshi.